Bittasi 3 yil ishlab 3 ta o'git oladi. Men sizga hozir shu 3 ta o'git tekinga aytaman. Hayotda kerak bo'lib qoladi chunki. Bir yigit bor ekan qishloqda yashar ekan. Yer haydab, omosh tortib dehqonchilik qilib kun ko'rar ekan. Yosh yigit ekan. Otasidan erta yetim qolgan ekan, onasi bor ekan, qarib qolgan. Ho'kizi o'lib qopti bir kuni. Ho'kizi o'lib qop, dehqonchiligini qila olmay qopti-da. Keyin katta shaharga ishga borish, borib ishlab kelishni maslahat berishibdi. Keyin onasiga aytdi, ona shaharga bormasam bo'lmaydi. U paytlar odamlar shaharda g'urbat deyishar ekan. G'urbatga bormasam bo'lmaydi, debdi endi. Onasidan duo olib, g'urbatga qarab yo'lga chiqibdi. Katta shaharga kelib, rosa ish qidiribdi, bir hafta yaqqa boribdi, bu yoqqa boribdi, ham shaharlari, ham qishloqlari bilan maslahat qilibdi va u yerdan bir aytibdi, shu falon ko'chada bir kutubxona bor, o'sha kutubxonani egasi o'ziga bir shogird qidiryotgandi. Borib bir gaplashib ko'r, balki ma'qul kelsang, seni ishga oladi, debdi. Kutubxonaga boribdi. Haqiqatan bir qariya oqsoqol ishlar ekan. Rostdan soqollari oppoq, bir nuroniy odam ekan. Otaxon, shunaqa menga ish kerak. Ish izlab keldim bu g'urbatga, bu shaharga. Desa, ishni nima qilasan, pul topishim kerak. Ha, pulni nima qilasan, onamni boqishim kerak. Yaxshida men lekin senga ko'p pul bera olmayman-da. Qancha berasiz? Bir tanga beraman. Har kunimi? Yo'q. Bir haftadan bir tanga. Yo'q, bir oydan. Yo'q, bir yilda bir tanga beraman. Va yana bitta o'git ham beraman. Nasihat ham qilaman. Yo, otaxon, menga nasihat o'g'it kerak emas-da, menga pul kerak-da, debdi. O'zing bilasan, bolam, men ko'p pul bera olmayman. Lekin bir tanga va bir nasihat, bir o'g'it, bir yilda. Bola xafa bo'lib ketibdi. Kechasi bilan o'ylabdi, bu qanaqa o'g'it bo'lishi mumkinki, meni bir yil ishlatib beriladigan nima o'g'it bo'lishi mumkin? Ertasi kun kelibdi, otaxon, men roziman, debdi. Bir ishlab ko'raychi, biror nima bo'lar, debdi. Va butun o'sha kutubxonadagi nima ish bo'lsa, supursidir, yig'ishtir, odamlarga xizmat qil, nima xizmat bo'lsa, hammasini qilibdi bir yil. Orada kitoblardan o'qibdi. Bir yil o'tgandan keyin boyagi otaxon yoniga chaqiribdi-da, bolam, bir yil bo'ldi, mana bir tanga, endi birinchi o'g'it, bilmagan yo'lingdan yurma, debdi. U yigit aytdi, otaxon, bu nima endi, buni hamma biladi-ku, ya'ni bir yil ishlatib bergan o'g'itingiz shumi? Buni ham men o'zim ham bilaman buni shunaqaligini, desa, demak, men senga bir eslatgan bo'ldim-da, bo'lmasa bolam, yana bir esinga solib qo'ydim, esimdan chiqib ketib qolgan bo'lishi mumkin edi. Bo'ldi, men boshqa qaytib kelmayman. Ketdim, boshqa ish topaman o'zimga, deb bola xafa bo'lib ketib, 3-4 kun rosa ish qidiribdi. Ish topolmagandan keyin yana qaytib kelibdi. Ha, keldingmi bolam? Keldim, debdi. Yaxshi, ishingda davom et, debdi. Yana shu bir yil qilgan ishini qilibdi, yana kitoblar o'qibdi. Xizmat qilibdi, yana bir yil o'tibdi, otaxon yana chaqiribdi oldiga, mana bolam, bir tangang, endi ikkinchi o'g'itni beraman senga, omonatga xiyonat qilma, debdi. Debdi. Bu odam meni ustimdan kulyapti, faqat men bilgan, hamma bilgan gapni gapiradi, o'g'it deb aytadi. Ichidan ranjibdi-da endi, menga pul kerak bo'lsa, bir tanga pul berayotgan bo'lsa, o'g'itni zo'rrog'idan bermaydimi? Debdi-da endi.
ketibdi endi, boshqa qaytib kelmayman deb. Yana ish qidirdi, yana ish topa olmadi. Oxiri yana bir yil ishlab ko'raychi debdi. Balki bu safar bir durusroq o'g'it aytar. Chunki o'g'itga ishlayapti-da, u bir tanga pul emas-ku endi. Yana bir yil ishlabdi, boribdi. Bir yildan keyin otaxon yana yoniga chaqirdi. Mana bolam bir tanga. Endi uchinchi o'g'itda aytaman debdi. Ayting debdi. O'zing bormagan joyga xotiningni yuborma debdi. Bu nima endi? Juda qattiq ranjibdi bola. O'zidan, hayotidan nolibdi. İçidan bir isyon qilibdi endi. Otaxon debdi, endi men qishlog'imga qaytaman debdi. Bo'lmadi debdi. O'g'itlaringiz ham unchalik emas. Bergan pulingiz ham unchalik ko'p emas. Bunda yura olmayman, chunki men yoshman, kuchim ko'p, g'ayratim bor. Pul topishim kerak, onamni boqishim kerak, uylanishim kerak, o'qilishim kerak, bu qilishim kerak. Yoshlarda masalan sizga o'xshagan yoshlarda qanaqa muammolar bor. Bunda ham bo'lganda endi o'sha o'sha g'urbatga, shaharga, o'sha muammolarga bir yechim izlab kelganda. Lekin bilmaganki, Navoiyni bir g'azali borki. G'urbatda g'arib shodimon bo'lmas emish. Xullas, g'urbatga kelishga piyoda kelgan, endi ketish piyoda emas ekan-da, bir ulovda ketish kerak ekan. Hamqishoqlari u yoqdan bu yoqdan pul yig'ib unga bir yo'lda ketishiga bir ulov qilishibdi. Otaxon so'rabdi, qachon qaytayapsan bolam? Ha, 2-3 kunda qaytaman. Bo'lmasa ketishingdan oldin menga bir uchrash. Onangga bir sovg'a salom qilib bermoqchiman. Omonat olib berasan, yetkazasan. Bola xo'p debdi, 2-3 kundan keyin kelibdi. Otaxon, men ertaga ketyapman, juda ham yaxshi. Mana shu 2 ta nonni onangga olib ber, omonat bu. Qurimsoq debdi. 3 yil ishlatib, 3 tanga berib, 3 ta bo'lmaydigan bir o'g'it aytib, yana onangga hadya beribman, omonatni yetkazib qo'y deb 2 ta non ham beradi, juda qurimsoq chol ekan. Debdi, indamabdi, lekin bildirmabdi. Xo'rjiniga sopdi. Yo'lga chiqishibdi. Ham qishloqlari bilan endi yo'lda ketishyapti. Yo'ldan bir daryo chiqib qoldi-da. Jo'shib oqadigan daryo, tog'dagi daryolar bo'ladi-ku, o'shanaqa bir daryo chiqib qoldi. Hech kim qanday o'tishni bilmay tursa, ey, shu ham ishmi endi bu. A mana biz o'tib beramiz. Shu otini haydagan ekan boyagi cholni birinchi maslahati deb o'g'itdi. Esiga tushib qoldi-da, bilmaganing yo'ldan yurma deb juda otini juganini qattiq totgan ekan, oti to'xtab, yonidagi o'rtog'i, tanishi u ham bunga qo'shilib chopgan ekan, u o'g'it yo'q-ku. Shunday daryoga tushib tushgan zahoti cho'kib ketdi-da. Keyin shu yerdan bir cho'pon aytibdi, bu shunaqa bir o'ra torta degan joy. Birdan kirganda birdan chuqurlik. Tanishi o'libdi ham qishloq. Debdi, bir yillik xizmatimni halol qildim cholga debdi. Birinchi o'g'it ishga yaradi debdi. Shu o'g'it esimga kelmaganda, bilmagan yo'lingdan yurma deb aytmaganda u chol bu o'g'itni bermaganda va shu lahzada u o'g'it esiga tushmaganda bola hozir o'lgan bo'lardi. Ichidan bir rozi bo'pti bir yillik qilgan xizmatiga. Yo'lda ketisharkan och qopti. Och qoptida yeydigan narsa yo'q endi. Hamma o'zining narsasini o'zi yeyapti. Boyagi non esiga tushib qopti onangga deb bergan nonni. Shunday bittasini yeyman degan ekan cholning ikkinchi nasihati esiga tushib qopti. Omonatga xiyonat qilma. Onasiga omonat deb berdi-ku. Omonatga xiyonat qilma degan o'g'it esiga tushib qoptida. Kech ikkinchi o'g'itiga ham amal qilib qo'yaveray deb yemapti. Ozroq yurishgan ekan qaroqchilarga duch kelib qolishibdi keyin.
Qaroqchilar endi bu shahardan, g'urbatdan kelayotganlar, ishlab-ishlab pul topib keladi-ku, hozir ham shunaqa-ku. Qishloqdagilar shaharlarga borib ishlaydi-ku. Shunday bo'lgan endi bu davrlarda ham. Qaroqchilar to'sib, kim nimasi bo'lsa mana shu yerga qo'ysin, joni omonda qoladi. Agar aksini qiladigan bo'lsa, qilishdan o'tkazamiz. Kim nimasini topsa qaroqchini oldiga qo'yib o'zlari qutulib qolar ekanda endi. Navbat unga yetib kelibdi. Bizni 3 tangalik boyvachamizga. Kesib aytibdi, menda hech narsa yo'q. Ey, sen g'urbatdan kelmayapsanmi? Yo'q, g'urbatdan kelyapman. G'urbatdan odam kelayotgan odamda hech narsa bo'lmasligi mumkinmi? Men ishlab pul topolmadim, 3 tanga pul topdim. Mana o'sha 3 tanga istasiz oling. Men ishlab pul topolmaganman, hamma ham qishloqlarim bilishadi. So'rasa haqiqatdan shunaqa. E bu 3 yil g'urbatda yurib, shaharda yurib pul topmagan ekan, buni yaxshilab kaltaklanglar deb qaroqchilarga aytib, rosa tepkilashibdi. Og'zi burni qonib qoldi. Yo'lga chiqishibdi, keyin o'ylabdi. Ajib debdi. Bular hammasi ishlab pul topib kelyapti. Men ishlab pul topib kelmayapti dedim. Qaroqchi uchradi, hech birtamizda pul qolmadi. Bular ham meni ahvolimga tushdi ya'ni. Uyiga kelibdi. Onasi ahvolni eshitib, buni ya'ni pul topib kelmaganini eshitib, rosa o'ksibdi, rosa xafa bo'libdi. O'g'lim 3 yil yo'qolib ketding. 3 tangami topib kelding. Ona shunday bo'ldi, shunday bo'ldi. Ish topa olmadim. Biror nima yo'qmi degansa, hech narsa yo'q edi. Keyin bolani voyaga otaxon bergan, onangga omonat deb bergan non esiga tushib qopti. Ey debdi, non bor debdi sizga sovg'a qilib berib yuborgani. Olib kelib nonni ochishgan ekan, ichidan oltinlar to'kilibdi. İkincisini açsa, sındırış görürse, ikincisini hem içinden altınlar çıkıptı. Bala aytıptı, ikinciyle hizmetimde halal kıldım dedi. Çünkü eğer ikinci nasihatiga amal kılmaganda, amanatga xiyonat qilma degan, amanatga xiyonat qilma degan nasihatiga amal qilmaganda, uni sindirgan bo'lardi, ichidan oltin chiqqan bo'larmidi? Ikkinchisini sindirib ko'rarmidi? Undan ham oltin chiqqan bo'larmidi? Birozdan keyin qaroqchilar ushlarmidi? Ya'ni olib qo'ygan bo'lardi. Shuning uchun ikkinchisiga ham amal qildi va hayotini bir shaklda, ya'ni nonlarni asrab qoldi, nonni asrab qolar ekan, boyligini asrab qoldi. U pulga daladasht qilibdi, bog'roq qilibdi, qo'y qo'zilar qilibdi, uylar quribdi. Vaqt uylanishga yetib ketdi. Debdi men otaxonning 3-chi nasihatiga ham amal qilaman. Nima edi 3-chisi? O'zing bormagan joyga xotiningni yuborma. Qayerga kimga uylanmoqchi bo'lsa shart qo'yar ekan. Bitta shartim bor faqat. Ha nima shart? Men bormagan joyga bormaydi. Yo, naqasi bo'lmaydi. Ota-onasining uyiga bormaydi. Yo, ota-onasining uyiga bormaydi. Dugonalarnikiga ham hech qayerga bormaydi. Bozorga, yo, bozorga ham bormaydi. Men bormagan hech bir joyga bormaydi. Hech kim qizini bermas ekan. Ha, bunga qiz berib oladimi? Der ekan. Boshqa bir qishloqdan bir yetim qiz chiqibdi, ota-onasi yo'q. Onasi o'sha qizni topibdi. U qiz bu shartga rozi bo'libdi. Qizni qarindoshlari ham rozi bo'libdi va uylanibdi. Oradan 4 yil o'tibdi. O'g'illi bo'libdi. Bir kuni qizni qarindoshlari kelibdi-da, endi mana 4 yil bo'ldi. Farzandli bo'ldi. Endi bir ko'chalarga chiqishni boshlasin bu. Qarindoshimiz to'y qilyapti, shu to'yga borsin endi bu. 4 yildan beri to'yga ham bormaydi bu. Desa, bola aytibdi, yigit yo'q debdi. Men bormagan joyga bormaydi. Shunday kelishganmiz. Uja xarxasha qilishibdi endi qizning qarindoshlari. Bu oraga yigitning qarindoshlari kiribdi. Ular ham aytibdi, bu nima ahvol? Qo'y borsin.
Ahri balanı razı kılıştı da. Ayalın tuyge barışıge. Tuyge yubarışge yubarıptı da, arkasından oylaptı. Bekar kıldım, hata kıldım. Üçüncü nasihatke o gitke amel kımadım. Başımge bir dert geledi dedi. Arkasından barıptı. Kaytarı babke mahcup yaptı da indi. Barsa hakikaten toy bol yetkineken. Toy da bunu hatını bulan oğlu bir burçakta oturgeneken. Hiç kimge koşulmuyor çünkü koşulmagen de adam ağa bu pagen de. Özce öyle yaptı hakikaten zulüm kapma şekilde. Başkalarına koşulmayan kaptı bunlar. Dese şehirden bir yaş katta bir ayol otup kaptı. Apa depti, şu oturgenler kim depti? Bir şor peşana o depti. Nege şor peşana? Bir zalimge tekken, ne uydan çıkarmaydı, ne karındaş uruğuge koşmaydı. Uydan çıkarmaydı. Ozu barmagen cöyge vargen ruhsat vermeydi. Şu zulüm korgen, ozu bir yetim ödü depti. Bu içi de oylaptı da, kayırda kalarken endim yani hatınım depti de ya. Bu keçiras bu qayerda qoladi bugün? Ham qarindoshlarnikida qoladi. Shu bir iltimos qilsam siz shu ishni qila olasizmi? Nima iltimos qilmoqchisiz? Men shu kechqurun yoniga kira olamanmi shu xotinni? Juda istasang kirgizaman debdi. Qanaqa kirgizasiz? Chunki uni qarindoshlari meni qo'shnim bo'ladi. Shunday bog'dan o'tasan yotgan xonasiga kirgizib yuboraman debdi. Faqat bu haqqi bor buni, ya'ni pul to'laysan bunga debdi. Xo'p, pulini to'layman debdi. Pulini to'labdi. To'y tugabdi, hamma uyquga ketibdi. Boyagi xotin buni xotini yotgan, o'zini ayoli yotgan uy xonaga kirgizibdi. Endi bu yuzlarini berkitib, ayoli tanimaydigan holda kirib, ayoliga tajovuz qilish boshlabdi. Tegajoqlik qilishni boshladi. Ayolni qarshilik qilib yaqinlashtirmabdi boshqa. Keyin o'tirib o'ylabdi hayotini. Tongda xoroz qichqirgan payti o'g'lini olib chiqib ketibdi. Uxlab yotgan o'g'lini. Xotini dod-voy qipti, balamda o'g'ir-o'g'irladi deb qarindoshlar uyg'onibdi, kelibdi, qarasa haqiqatdan bola yo'q. Endi nima deymiz buni eriga? O'zi bir amallab ruxsat olgandik. Endi bolasini o'g'ir-o'g'irlab ketdi. Nima deymiz unga? Orasidan bittasi aytibdi, uy yonib ketdi, bolang ham yonib ketdi deymiz deb uyga o't qo'yishibdi. Kim borishibdi yigitni uyiga xotinini yetaklab. Mana xotining ama bolangni olib kela olmadik. Nega? Chunki uyga o't ketdi, bolangni qutqara olmadik. Juda yaxshi bo'pti debdi. Bola belimda, xotin yo'limda debdi. Bu arada bolasi uydan yugurib chiqib onasini etagiga yopishib quchoqlab yig'labdi. Hamma hayron. Butun qizni qarindoshlarini, ayolini qarindoshlarini quvibdi, haydabdi. Va ayoliga debdiki, agar bir lahza qo'lingni tekkizganingda edi menga senga tajovuz qilganimda, yo ozgina mayil bildirganingda edi. O'sha yerda men seni o'ldirgan bo'lardim. Yaxshiki, yaxshi ayol ekansan. Va uchinchi yillik xizmatini ham otaxonga halol qildi.
Şimdi bu kıssadan ko'p kıssa çıkarsa bo'ladi. Siz yosh bo'lganingiz uchun aytib beraman, hali uylanmagansiz. Juda diqqatli bo'lish kerak-da. Ayniqsa bugungidek. Yomonlik va sizni va sizni oilangizni o'rtasida chegaralar yo'qolgan bu olamda, bugungi dunyoda mahramiyatni chegarasi aniq bo'lmay qolgan. Bu dunyoda hozirgi zamonamizda juda diqqatli bo'lish kerak. Bu uchala o'g'itga ham. Bir eslab qo'yamiz, shu bilan tugatamiz. Birinchisi, bilmagan yo'lingdan yurma. İkincisi, omonatga xiyonat qilma. Uchinchisi, rafiqangni, ya'ni yo'ldoshingni, ayolingni o'zing bormagan joyga yuborma.